Davlatimiz rahbarining farmoniga binoan bir guruh ilm namoyandalari O'zbekiston Fanlar Akademiyasining haqiqiy a'zoligiga tasdiqlandi. Ular orasida paxta seleksiyasi, urug'chiligi va yetishtirish agrotexnologiyalari ilmiy tadqiqot instituti direktorining ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha o'rinbosari Shodmon Namozov ham bor. Shu munosabat bilan qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar milliy markazida akademiklar bilan uchrashuv tashkil etildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar milliy markazi soha ilm fanining yangi akademigi Shodmon Namozovni qutlash istagida bo'lgan soha ilm fanining akademiklari ustoz va shogirdlar uchun eng munosib manzil bo'ldi. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan mana kuni kecha mening kamtarona mehnatimga berilgan yuksak baho bu nafaqat meniki deb qabul qilaman, balki buni bütün agrar soha olimlariga mana biz ustozlarimizga mana ilmga kirib kelayotgan yoshlarimizga bo'lgan katta bir avans deb hisoblayman va bu yuksak ilmiy unvon bizni sohada kelgusida dolzarb muammolar yechimiga qaratilgan respublikada oziq-ovqat salohiyatini mustaqilligini ta'minlash, qolaversa ekologik muammolar yechimi, qishloq xo'jalik ekinlaridan yuqori hosil olish borasida jumladan seleksiya urug'chilik borasidagi yangi innovatsion ishlanmalarni yaratishga va bularni ishlab chiqarishga joriy etish orqali respublikamizni salohiyatini xalqaro hamjamiyatda yetakchi o'rinlarga chiqarishiga xizmat qiladi deb o'ylayman. Xulosa qilib aytganda o'zbek paxtachilik ilmining chinakam fidoyisi bo'lgan Shodmon Namozovning Fanlar Akademiyasining haqiqiy a'zosi etib tasdiqlangani nafaqat soha olimlari, balki tuproq bilan tillashadigan barcha dehqon va fermerlar uchun birdek quvonchli bo'ldi.